Assalomu alaykum, hurmatli Shamsiddin o'z obunachilari hamda YouTube foydalanuvchilari. Hurmatli obunachilar, Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on chorva mol bozoridan hamda qo'y bozorlari narxlarini yoritib o'tish uchun keldik siz obunachilar uchun. Hurmatli obunachilar, hozir narxlarini yoritib, to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Xudo xohlasa, obuna bo'lib, layk bosib, kuzatib turingizlar. Hayda, hayda, hayda. Aka, nech pul bo'ldi, aka? 12. Katta ho'kiz aka shoshib ketib qoldi. Ko'rinmay qoldi. Aka, qancha bo'ldi ho'kizcha? 16 million 300. 16 million 400 ming so'm bo'libdi. Bu qachamiz, hurmatli obunachilar mana. Aka, nech pul bo'libdi bu? Shamsiddin o'z. Shamsiddin o'z. Assalomu alaykum. Bizani hali nimada? Aka, qancha bo'ldi? Yo'qmi? Uyda o'tirgandan sal ichkariga kirgan yaxshiroq deb o'ylayman. Aka, qancha bo'ldi u kishi? 30 million. 30 million so'm bo'ldi, ha? 30 million so'm bo'ldi, hurmatli obunachilar. Aka, qancha bo'ldi u kishi? 62 dan. Nech kilo chiqdi, aka? Nech kilo? Aka. Ha. Yog'da olaymi? Ha. Ikkita torting. Ha, chekchakilarimiz. Nariyoqda oling, biza tushmayapti-da. Ko'ramiz. 8,5. Nech pul bo'ldi, aka? 28,5. 28,5 bo'ldi, ha? Ha, 28,5 bo'ldi. Aka, u kishi qanchadan deyapsiz? 26 million aka. 26 milliondan, ha? Mana shu alani, ha? 26 million so'm kami bor deyilyapti, hurmatli obunachilar. Aka, oling. Bozor nechi so'ra, aka? Bu bozor siz bilan men, aka. Nech pul? Birov 45 ham so'rayapti, 46 ham so'rayapti, 47 million ham so'rayapti. Ha, ikkovi bir joyga, ha? 26 dan 52 bo'lsa 45 46 qilinyapti ekan, hurmatli obunachilar. Mana. Buylari 1.30 shu atrofdagi. Oh. Aka, assalomu alaykum. Nech pul aytyapsiz buni? 25 dan aytilyapti, ha? Ha, ikkalasi 25 dan aytilyapti. Boqishga tayyor. Suyaklari buzuq. Bozor nechi so'ra, aka? 22,5 milliondan beraylik deyapti ekan, 45. Buni qancha aytyapsiz, aka, buni? Aka, buni qancha aytyapsiz? 25. Nechi qildi buni bozor? Ha, bu ham shu ekanda, 22 shu atrofda ekan. Shamsiddin o'z. Ha, yaxshi. Aka, buni nechi pul aytyapsiz ho'kizchan? 30. 30 million aytyapsiz. Bozor nechi qildi, aka? Bozor 26. 26 million qildi, bermadingiz, ha? 26 million qilib berilmabdi, obunachilar. Bunisini qancha aytyapsiz, aka? 28, ha? Bu sal kichkinaroq ekan, lekin bu semizroq ekan, obunachilar. 28 aytyapti ekan tog'amiz. Nechi qildi buni bozor? Bozor nechi qildi buni? 25 qildi, ha, bermadingiz. 25 millionga berilmabdi mana shu qoramiz, hurmatli obunachilar. Aka, assalomu alaykum. Nechi pul aytyapsiz bu kishidan? 48 million. 48 million? 48 million jupiga aytilyapti ekan. Bozor nechi qildi, aka? Hozir olib ketdi. Hozir olib keldingiz, ha? Hali endi kelibdi, 48 million aytyapti, bozor hali savdo qilmagan. Assalomu alaykum. Tog'a, zo'rmisiz, charchamayapsiz? Nechi pul aytyapsiz, tog'a, bu qochani? 30 million baho qo'yyapsiz, ha? 30 million baho qo'yilyapti ekan. Bozor nechi qildi, tog'a? 27 million 200 gacha chiqdi. 27 million 200 minggacha chiqdi, ha? 27 million 200 minggacha chiqdi, berilmadi, hurmatli obunachilar. Alaparodamiz. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Bu qachon nechi pul aytyapsiz buni? 32 million, ha? Bozor nechi so'rayapti aka? 29 so'rayap bermayapsiz, ha? 29 so'ralyapti, berilmayapti. Mana taroziga kelib qoldik. ...368 kilo. Mana shu o'tishamiz 368 kilo. Nechi puldan bo'ldi aka taroziga? Nega taroziga uncha ko'p kelmaykan, endi bu yoqdan olamiz, xudo xohlasa. Aka, assalomu alaykum. Bu kishidan nechi pul aytyapsiz? 25 million aytyapsiz, ha? Bozor nechi so'radi aka? 23,5, 24 so'ralibdi. Aka, bu shuvutni nechi pul aytyapsiz? 28 million aytyapsiz, ha? Akamiz 28 million aytyapti ekan. Bozor nechi qildi aka? 25? 25 million qilinibdi, berilmadi. Mana egasi, mana shu yoqdan bitta oling. Ustomonga chiqadi, Ustomonda tashlaymiz. Ha, akamiz mehnat qilib boqqan ekan, baraka topsin. Chiroyli molchi ekan. Kattaqo'rg'on Jizmon. Jizmonsoydan, ha? Jizmondan. Alisher aka. Alisher akani ko'rib turgan qishloqdoshlariga salom. Hammaga. Mana. Yaxshi mehnat qilibdi. Gap yo'q. Qaysi sanoda chiqadi? Shamsiddin o'zi aka. Ha. Bu semental kimdan aka? Semental sizlardan emasmi? Yo'q. Sotilgan bilmasdan narx navosini? Chiroyli molcha ekan, ha? Hurmatli obunachilar, katta ho'kizlar tomon ketamiz. Cho'choqcha yo'q. Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechi pul aytyapsiz bu ho'kizlar? Qanchadan aytyapsiz? 25 million bunisi aytilyapti ekan, hurmatli obunachilar, bunisi 26 million so'm aytilyapti ekan. Bozor nechi so'radi aka? 22 21 so'ralyapti ekan, berilmayapti ekan. Aka, ho'kizchani nechi pul aytyapsiz? Assalomu alaykum. Nechi pul? 25 million aytilyapti, ha? Bo'ylari shu 1.30, 1.27 shu atrofdagi buqalar olinyapti, hurmatli obunachilar. Bozor nechi qildi aka? 22 22 million qilinibdi, berilmabdi. Aka, assalomu alaykum. Bu qachon nechi pul aytyapsiz? 25 25 million aytilyapti. Bozor nechi qildi buni aka? 21 million qilibdi, berilmadi. Nechilar bo'lsa berasiz aka, xudo xohlasa. Ha? Ozroq qo'shsa berasizmi endi, ha? 22 21 yarimlardan dedi. 22 21 yarimlar ekan dedi. Bo'ylari shu 1.30 shu atrofda. O'zini ham qotirib qotirib oldi. Ha, o'zini ham. Shamsiddin o'zi aka. Aka, bu qachon nechi pul aytyapsiz? 26 million. Bozor nechi so'radi aka? 26 million aytilyapti, 24 million so'ralyapti ekan, hurmatli obunachilar. Shamsiddin o'zi aka. Shamsiddin. Aka, assalomu alaykum. Bu qachon nechi pul aytyapsiz? 25. 25 million aytilyapti ekan. Endi ko'pchilik 25 aytyapti. Bir xil narx bo'lib qo'lyapti. Nechi qildi aka buni bozor? 23,5 million qilib berilmabdi. 25, 23,5 qilib berilmabdi. Aka, bu qachon nechi pul aytyapsiz? 30. 30 million so'm aytilyapti, sal semizroq varianti. Bozor nechi qilyapti aka? Shu savdo bo'lyaptimi hozir? 59 dan qilyapti. 59 mingdan kilosiga taroziga o'lchab olishga qilinyapti. Endi o'rtacha mislari 420 shu atrofdagi, 400 dir balkim shu atrofdagi molimiz, buqamiz. Tog'a, ho'kizchani nechi pul aytyapsiz buni? 30 million so'm aytyapsiz, a? 30 million so'm aytilyapti. Bo'ylari biri 35 shu atrofdagi, biri 32 shunday. Qora, yaxshi mol. Bozor nechi qildi tog'a? 26,5. 26,5 qilibdi, berilmabdi. Nechi bo'lsa berasiz buni? Ay, 30dan siylab berilamiz aka. Ha, 27,5 larga berasizda yana, ha, ozroq qo'shilsa. Nasib bo'lsa shunday ekan. Tog'a, nechi pul aytyapsiz buni siz? 35? 35 million aytilyapti. Ha. Nechi qildi bozor? 28 so'raldi. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Nechi pul aytyapsiz aka buni? Ha? 30 million? 30 million so'm aytilyapti ekan. 30 million so'm aytilyapti. Bozor nechi qildi aka? 26,5 million qildi. Nechi pul aytyapsiz tog'a bu kishisan? Buqa nechi pul aytyapsiz? 35 million aytilyapti. Yirik. Suyak yirik ho'kiz ekan, sal boqish kerak hali. Bunaqa semiz variant emas. Lekin suyak yirik. Nechi qildi bozor tog'a? Bunga qarang, 100 ming, 200 ming ekan. Nechi bo'lyapti savdosi? Nechi bo'lyapti savdosi? 28 million 800. 28 million 800 ming so'm savdosi bo'lyapti ekan. Ozroq qo'shsa beramiz, bitib turibdi savdosi mana tog'amiz. Jazma savdo bo'lyapti xudo xohlasa. Aka, assalomu alaykum. Nechi pul aytyapsiz o'kizchan? 40 million? 40 million aytilyapti. Bozor nechi qildi aka? 60 mingdan? 60 mingdan taroziga so'ralyapti ekan. Restoranni где-то 500-520 atrofida. Aka, assalomu alaykum. Nechi pul aytyapsiz bu buqani? 45 million. 45 million? 45 million so'm aytilyapti. Realni so'ralgan bozor nechi pul so'ra aka? 60 mingdan taroziga tikkalaychi? 41 million. 41 million so'ralibdi, berilmabdi. 41 million so'ralibdi, berilmabdi, hurmatli obunachilar. Yirik, yaxshi variantchasi. Aka, assalomu alaykum. Buni nechi pul aytyapsiz sementalni? Ha? 36 million. 36 million aytyapsiz, ha? 36 million aytilyapti. Bozor nechi qildi, aka? Nechi pul? 34 million, ha? Ha, o'zi arada 2 million qolibdi, bitib qolibdi. 34 million qilib berilmayapti. 34 million qilyapti ekan. 34 million qilib berilmayapti, mashalloh. Qaysi kanal? Shamsiddin o'z. Shamsiddin o'z. Hurmatli obunachilar, bu holani yakunlaymiz endi, bo'ldi.